Bugungi доставка larim oldim. Har doimgidek chek bilan biopaketimiz va ikkita multivitamin kitsimiz. O'tgan katalogda 205 mingdan chiqqan edi. Har doimgidek QR kodlik. Состав i, barcha vitamin va minerallari, halol sertifikati, rus standart, yevro standartiga bolalar uchun mo'ljallangan bir kapsuladan kuniga bir mahal 2 oy davomida ichiladi. Yaqinda bir klientim farzandiga ichirgan edi, o'smir yoshdagi o'g'il bolaga. Ancha yaxshi ta'sir qildi. O'g'lim ancha o'sib, yelkalari kengayib, hatto yuzidagi aknelari kamaydi. Juda ham yaxshi foyda qildi. Shuning uchun yana ikkita zakaz qilib yegan. Ikkita kichkinamga ichiraman. 10 yosh, 15 yoshli bolalarimga deyapti. Juda zo'r foyda qilar ekan deb. Qolganlarga ham tavsiya etaman. Balans me'yorida keltirilgan multivitamin va mineral komplekslar bolalar uchun 3 yoshdan boshlab tavsiya etiladi.